Assalomu alaykum, xayrli kech, otajon, yaxshimisiz? Mamatqul otamiz bilan bog'landikmi, otajon? Shukronalik kuningiz, payg'ambarimizga ummat bo'lgan kuningiz muborak bo'lsin. Sog'lig'ingiz muborak. Rahmat, rahmat. Ayni damda biz sizni O'zbekiston sirli tabriklar loyihasini bezovta qilyapmiz. Shu loyiha boshlovchisi Feruza Bonu bo'laman, otajon. Bugungi shukronalik kuningiz munosabati bilan bir yaqin insonlaringiz bizga murojaat qilgan ekanlar, kimlar deb o'ylaysiz? Bolalarda, farzandlar. Albatta, otajonim, to'g'ri topdingiz. Bu mehribonlaringiz, oila a'zolaringiz, jumladan jufti halolingiz Azizaxon opa, keliningiz Dilrobo, shirindan shakar nabiralaringiz Muslimaxon, Ibrohimjon, Mahliyo, Hadicha, Ortiqboy, Nurmuhammad beklar va asosiy tabrik yo'llagan inson o'g'lingiz To'lqinjon akamiz nomlaridan yo'llangan ekan. Qabul qilasiz, otajon? Ha? Mana shu aziz insonlaringizni, oila a'zolaringizni baxtiga hamisha sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat, rahmat. Otajonim, albatta bizda siz uchun maxsus tabriklar va dilnomalar bor. Mana shularni o'qib eshittirishdan oldin siz bilan suhbat qursak maylimi biroz? Bo'ladi, ha. Shu o'rinda ozroq o'zingizni tanishtirsangiz, qayerdansiz, otajon? Qozog'istondan, Qozog'istondan. Otajon, xudo xohlasa, necha yoshni qarshi olgan bo'lasiz? 78 yoshda. Albatta, umringiz uzoq bo'lsin, otajonim. Baxt deganda nimani tushunasiz? Baxt deganda ne tushunasiz? Ha. Yetsangizmi? Ha, shu baxtli bo'laylik barimizni. Alloh taolo sog'lik bersin. Sizlar ham omon ko'p yashanglar sizlar ham. Bizlarning yoshimizga yetib. Ilohim, otajonim, mana shunday yoshlarni ko'pini ko'rib yuring. Agar ruxsat bersangiz, o'g'lingiz To'lqinjon akaning dil izhorlari bor ekan, o'qib eshittirsam maylimi? Ha. Rahmat, otajonim. Assalomu alaykum, men uchun qadrli bo'lgan insonim, suyanchiq tog'im, jonim dadam. Bugungi shukronalik kuningiz muborak bo'lsin. Dadajonim, sizga uzoq umr tilayman. Doimo bizni baxtimizga sog' salomat bo'lib yuring. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Tabriklayman, dadajonim. Dadajon, ilohim umringizni Baqara surasi kabi uzun, Ixlos surasi kabi xayrli va Fotiha surasi kabi barakatli qilsin. Ilohim jannatlarda payg'ambarimiz qo'llaridan kamsar suvlarni ichmoqlik nasib aylasin. Inshaalloh Robbimizning yozlarini beparda ko'rib yurishliklar nasib aylasin. Umringiz chinor daraxtidek uzun, zilol suvlari kabi sermazmun bo'lsin. Omad, baxt, shodlik hech qachon sizni tark etmasin. Barcha ezgu orzu niyatlaringizning sohibi bo'lib yurishliklar nasib aylasin, dadajon. Boringizga shukur. Sizni Alloh menga ota qilib yuborganidan behad mamnunman, otajonim. Quvvatingiz olibdi yillar. Gapirmoqqa kelishmas tillar. Ko'nglingizga sig'mas bu qillar. Suyangani siz borsiz, dada. Oq sochingiz daraxtlarga bisyor, boshingizni besar misli qor. Hassangizni ne keragi bor? Suyangani biz bormiz, dada, deya o'z dilxolarini yo'llagan ekan, otajon. Ha, rahmat, rahmat, rahmat. G'oyibdan siz uchun tabrik yo'lladik. Qabul qilasiz, barchasi siz uchun. Samimiy tilaklarni sizga atadik. Yurakdan joy olsin unutilmas kun. Tilaymiz suvdek musaffo hayot, hech qachon rejalar bo'lmasin barbod. Tilaymiz osmondek poyonsiz baxtni. Mehringizdan yashnab yuraman, mag'rur qadam tashlab yuraman. Dunyoda eng tabarruk inson, dada, sizni yaxshi ko'raman. Alamlarim ko'zlarin yopay, yoningizga yuguray, chopay. Keling, bir bor bag'rimga bosay. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Qadringizni bilmaganim bor, aytganingiz qilmaganim bor. Kechirimlar so'rayman takror. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Jon dadam, mehribon dadam, so'zlarida mehri bor dadam. Kamtargina. Yaxshi ko'raman. O'z dardingga o'ralgan dunyo, tashvishlardan yaralgan dunyo. Aytolmadim shu so'zni goho, dada, sizni yaxshi ko'raman. Har kun sizni o'ylasam hamki, mehringizga to'ymasam hamki, kunda quchib qo'ymasam hamki, dada, sizni yaxshi ko'raman. Quchog'ingiz bunchalaram keng, jon bolam, jonim bolam deng. So'zlaringiz tillolarga teng, dada, sizni yaxshi ko'raman. Jon dadam, mehribon dadam, so'zlarida mehri bor dadam, kamtargina xokisor odam, dada, sizni yaxshi ko'raman. Jon dadam, mehribon dadam, so'zlarida mehri bor dadam, kamtar dadam, xokisor dadam, dada, sizni yaxshi ko'raman. Dardin yegan har o'g'il qizni, zoriqtirmay o'stirgan bizni, ota bo'lib angladim sizni, dada, sizni yaxshi ko'raman. Dardin yegan har o'g'il qizni, zoriqtirmay o'stirgan bizni, ota bo'lib angladim sizni, dada, sizni yaxshi ko'raman. Jon dadam, mehribon dadam, so'zlarida mehri bor dadam, kamtargina xokisor odam, dada, sizni yaxshi ko'raman. Jon dadam, mehribon dadam, so'zlarida mehri bor dadam, kamtar dadam, xokisor dadam, dada, sizni yaxshi ko'raman. muztv.net. Denov Muz kanali eng birinchi. Judayam yaxshi ko'raman.